38 mingdan ortiq yoshlar talpindi mana shu nuqtaga. Bozatov Fest bu yerda maqom, maqom yo'nalishida yaratilgan bastakorlar ijodi va xalq ashulalari kuylanadi. 16-22 yosh toifasida ananaviy ijro yo'nalishida o'z iste'dodiga ishonganlar bugun ijod namunalarini ko'rsatishadi. Sahna markaziga Qoraqalpog'iston Respublikasidan ishtirok etayotgan Xushnudbek Olimbayevni taklif qilamiz. Men Olimbayev Xushnudbek, Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida tavallud topganman. Yoshligimdan beri dadamning doira chalishlariga juda ham qiziqaman. 2017-yil Muhiddin Qoraqubovda Qoraqalpog'iston Respublika bosqichida birinchi o'rinni olib, Respublika bosqichida faxrli ikkinchi o'rinni olganman. Orzularim va rejalarim juda ham ko'p. Xalqlar do'stligi san'at saroyida milliy mumtoz ashulalarni aytishni xohlayman. Can fidan bulsun gamim şar ridla zeyla sayay yoray uttik kümekligim şarhiyat sabani gal ilay ayarama nağmada uddin lisanin sihr parda zeyla sana haber deyip bizni ter gözden ne tan ay ay yarama burasalat birlagar is har e jao sai la sang a yo ra raz mar sazing lisani din bay dul fakh misa anjaru otlanib boshimni raqshingni oyog'ing ostiga ay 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 yorama tig' berala sarandoz
Otlanıp başımdırak şimdi ayağın astığa tiyag bir la salgı dikmezdi sıran doz eylesen ya Partaya prazuz rayu dağıl buluş bu bez maray ay kim yerur hariç eğer bir parda avazay la sanya ay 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 ya rama Hariç eğer bir parda avaz eylesen ay yaray Çekmedin lakni navay Küngülüs tabay emas ay ay yarama engla bozin ne anava le gasah nau zayla sanya Bir narsa chalasmi? Ha. Nima chalasiz? Chalam. Rubob chalaman. Xorazm narsalaridan nima aytasiz? Maqomlaridan. Xorazm maqomidan dugoh suvoriy. Shuni hozir rubob chalib aytib berasizmi o'zingiz? Ha. To'g'ri rubobni beringlar qani, eshitib ko'raylik bir. Kadam harav bamga E pari bugün tanha Ayla ban uzav rangni Lütf ile kıyas asav Tan emez eğer kilsem Ahunan
kim tüştü ey yaray? İşkili gakel masmo rahmın en güzel aslan rahmın en güzel aslan katta rahmat Xushnudbek gap bo'lishi mumkin emas ishonamizki hakamlarimiz so'ragan savolga javob bera oldingiz rahmat salomat bo'ling sog' bo'ling Xorazm maqomlaridan ko'proq aytaverasiz shu tushadi ekan Kayfiyatlar yaxshimi? A'lo darajada. Bunda qanday bo'ldi ijroingiz? Yoqdimi o'zingizga? Juda ham o'zimga yoqdi. Hakamlar tomonidan a'lo darajada baholar qo'yildi degan umiddaman. Ilohim shunday bo'lsin. Bir necha kundan so'ng haqiqiy baholarni birgalikda eshitamiz, a? Ha. Galdagi ishtirokchi Qoraqalpog'istonga Nukusga o'z ijodini ko'rsatish va albatta eng yuqori mukofotni qo'lga kiritish uchun Andijon viloyatidan kelgan. Men Abdukarim va Feruza, yoshim 22da. Bir yil davomida Andijon namunali maqom ansamblida faoliyat yuritdim. İlk marta tog'am meni sahnaga olib chiqqan. Lekin unda maqom emas, folklor asar kuylaganman balki yoki raqs bo'yicha chiqqanman. 2021 yil aprel oyida Qozog'istonning Nur-Sulton shahrida bo'lib o'tgan xalqaro kitob nashri loyihasi doirasida yosh olimlar xalqaro ko'rik-tanlovda ishtirok etib, san'atshunoslik fanlari bo'yicha yosh olim 2021 ko'krak nishoni sohibasi bo'ldim. Xudo xohlasa kelajakdagi niyatlarim magistratura bosqichida ham o'qib, ustozlarim singari yaxshi o'z sohamizni yaxshi mutaxassisga buyuk ustoz bo'lish. Thank you.
aylaman bekasligimni tan bir kün bar edi ansambl bilan aytmading. Dutorda o'zimga hamroh bo'lib, dutor bilan birga doim yaxshi ijro qilardim. Hozir hayajonman bo'lib chiqayotgan va jicha shoshilib chiqdim shuning uchun. Bilasan, Feruza o'zi soz bilan cholib aytish oson emas. Buning uchun asb bo'lib ketish kerak-da. Sen katta asar olgansan. Agar sen o'zing cholmasdan turib, ansambl bilan aytganingda edi, ana shu katta avjlarni bemalol urib aytib ketishing mumkin edi. Chunki sen e'tiborni shu ovozga berib ijro qilarding-da hozir. Hozir senga ikki taraflama ham sozni chopib ketishing kerak va ovozni yo'naltirishing kerak. Shunga mushkullik senda bo'lib qoldi. Yaxshimisiz? Rahmat. Ko'z yoshlarga hojat yo'q. Mana shu yergacha yetib keldingiz, demak, quruq ketmaysiz, modom qilasiz. Shukr, kayfiyatni yo'qotamiz. Rahmat, sog' bo'linglar. Galdagi ishtirokchimizni sahna markaziga taklif qilishga tayyormiz. U Buxoro viloyatidan Gulchiroy Baxshilloyeva taklif qilamiz. M
Men Boshlayeva Gulchiroy, Buxoro viloyati Romitan tumanidanman. O'tgan yili Yunus Rajabiy respublika tanloviga tayyorgarlik ko'rib yurgan paytlarim edi. Televizorga onam ko'rib qolganlar shu tanlov bo'lishini. Agar shunaqa tanlovlar bo'lmasa, raqobat bo'lmaydi, albatta o'sish bo'lmaydi. O'sha uchun ham harakat qilamiz. Qandaydir ko'proq asar o'rganishga harakat qilamiz. Tanlovlarga qatnashish uchun, tanlovlarga yarasha bo'lish uchun harakat qilamiz. Shuning uchun shunaqa tanlovlar ko'payishni xohlardim. Ah!
Gülşiray? Talqın uşaq, talqın uşaq bulmadı hazır. Bir yangiliklər kiritmoqçu bo'libsan, avjlarga o'sha o'zing qo'shib, ovozni qisib aytyapsan-da, avjiga chiqib mana hozir qaytib tushgandiki, ovozingni qaltirab, xirib tushib qolganini bildingmi o'zing? Yo bilmadim o'zingga. Qiyin asarlar. Katta asar juda ham. Lekin shunchalik ijro qilinganiga ham katta rahmat. Sabring, omad. Kayfiyatlar yaxshimi? Yaxshi, xudoga shukr, a'lo darajada. Unchalik tabassum bilan chiqmadingizmi bo'ldi? Endi hayajon bo'ladi sahnada. Qo'ldan kelgancha ijro qildik ustozlarimizni yo'llaridan ashlani. Endi bilmadim natijaga qaraymiz, lekin o'ta kamchilik bor deb nima qilishmadi. Kamchilikka o'xshagan nimadir bor deydi. Buni albatta Xudo xohlasa zapslarni eshitib to'g'rilaymiz. Bozatov Fest yoshlar ovozi tanlovi davom etadi. Galdagi 16-22 yosh toifasidan navi ijro yo'lda o'z ijodiga ishongan yana bir umidli xonandani sahna markaziga taklif qilmoqchimiz. Jizzax viloyatidan Durbek Hazratov Navo maqomi 2-chi guruh shobasidan Mo'g'ilchay Navo taronasi. Marhamat. Men Hazratov Durbek Nusratulla o'g'li, Jizzax viloyati Sharofrashid tumanida istiqomat qilaman. O'tgan yili Nihol ko'rik tanloviga respublika bosqichiga nomzod bo'lganmiz. Men estrada ham kuylab turaman. Agar estrada bilan maqomni solishtiradigan bo'lsak, maqom juda ham qiyin. Viloyat bosqichida 400dan ortiq ishtirokchi qatnashdi. Bu yerdagi aytgan asarim Segoh asari bo'lgan. Bizning asarimiz ustozlarga ma'qul kelib, respublika bosqichiga yo'llanma berishdi. Tadim
Yaxshi ijrolari. Siz qayerda o'qiysiz o'g'lim? Jizzax san'at maktabida. U yerda kimni qo'lda o'qiysiz? Dinora Rahmonova ustozim. Sizga omad, o'zingiz ehtiyot qiling. Ustozlarimizni fikriga qarab balni qo'yishadi, haqqoniy qiladi deb o'ylaymiz albatta. O'zingizchi necha qo'yasiz o'zingizga? O'zimga 8lar bal. Saxta markazga Ziyodulla Murtazaevni taklif qilamiz. Buzruk maqomidan Nasrulloyi, marhamat. Men Murtazaev Ziyodulla, Qashqadaryo viloyati Qarshi tumanida 2004-yil 19-iyulda tug'ilganman. Buvim, ayamni onalari bog'chada musiqadan dars berganlar. Dadam ham ozgina yoshliklarida qiziqqanlar. Men o'zim sevib ijro qilgan asar ustoz san'atkor rahmatli Ma'murjon Uzoqovning ko'zlaring katta ashulalarini sevib ijro qilaman. Men sehrli ovoz ko'rik-tanlovida faxrli birinchi o'rinni olganman. Bu Moskva shahrida bo'lib o'tgan Yoshlar ovozi festivali. Yanada o'zimizni o'sishimizga katta ahamiyat kasb etmoqda. Yeah.
Thank you.
sizni. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tabriklayman sizni. Juda katta asar olgansiz. Ijro ham yaxshi bo'ldi. Faqat bitta narsaki, mana sahna madaniyati, sahna da o'zini tutish degan punktlarimiz bor. Oynaga qarab aytganmiz yo'qmi? Aytganman kamroqda. Yoqqanmi siz o'zingizga? Yo'q. Yo'qmi? Ilojsa mana shu ko'rinishga ham ko'proq e'tibor beringlar. Hozir biz yig'ilib o'raylik dedik siz haligi yuzingizga qarab. Ovoz juda chiroyli chiqyapti, lekin hali mana hozir yig'ilib o'radi, mana hozir yig'ilib o'radi degan fikrlarni qilib turibmiz-da. Bildizamiz zammalik kamchilik nimadaligini. Buni tuzatsa bo'ladigan narsa. To'g'rilasa bo'ladi aytgandek. Ovoz bor. Yaxshi omad tilaymiz. Ozgina avch parlarni ozgina qisib qo'ying ovozingni eshitdi. Sal qiynalib qoldingizmi? Ha, ozgina qiynaldim. Ancha vaqt tayyorgarlik ko'rgandingiz lekin menimcha? Ha, shunday. Hayajondan bo'ldi menimcha. Ha, hayajonda. Mayli, hech qiz yo'q. Ishtirok uchun rahmat sizga. Rahmat sizlarga ham, rahmat. Saxta markazga Maftuna Karimovani chaqiramiz. Marhamat. Men Karimova Maftuna, Navoiy viloyati. Nabuxor tumanida istiqomat qilaman. Yulduzcha teleloyihasida respublikada birinchi o'rin sohibasiman. Bu mana bu qo'yilgan pul yutuqlari hammasi bu san'atimizni rivojlantirishga xizmat qiladi deb o'ylayman. Juda ham zo'r loyiha bo'lgan. Shaxsan menga yoqdi. Orzuim bor, yaxshi maqomchi bo'lib yetishib, shu maqomimizni boshqa davlat sahnalarida ham ijro etishni xohlardim. Bu men uchun orzu, albatta armon bo'lib qolmaydi. Kim ko'rur xurshidini, ulmoq sima bo'lmasa. Kim ko'rur xurshidini, ulmoq sima bo'lmasa. Kim ko'rur shakarni ulali shakarxon bo'lmasa. Kim ko'rur shakarni ulali shakarxon bo'lmasa. Gul tikandir ko'zlarim g'ar ul yuzi guldin yiroq. Sarv o'q dur bag'rima ul sarv bola bo'lmasa. Sarv o'q dur bag'rima ul sarv bola bo'lmasa. Gul tikandir ko'zlarim g'am ul yuzi guldin yiroq. Sarv o'q dur bag'rima ul sarv
bala bulmasa Serv oq dur bağrıma ul serv bala bulmasa Mağıl divana könlüm ni kirasa bulmadıyıp Mağıl divana könlüm ni kirasa bulmadıyıp Aşık ol gaymu dedi Gar boshingni kesalar ishqida ibona buni sening hay yordin ko'nglun kirakim o'zga qat'o bo'lmasa Kim o'zga qat'o bo'lmasa yordin ko'ngling kirakim o'zga qat'o bo'lmasa Maftunaxon qancha bo'ldi bu ashulani yodlaganingizga? Bir oycha bo'ldi. Bir oycha? Nimaga unaqangi bir oylik ashulani sahnaga olib chiqaman deb o'yladingiz? Pişmagan hali bu aşıra sizge. Doğru mu? Singimaganligi bilinib turibdi. Mana hozir Munojda opa bilan fikirlar nima qilib turibmizda. Sözlerini, şiirini yoddan bilasizmi yo g'azalini? Bilaman. Boshini ayting. Kim ko'rur Xurshidni? Xurshidni bo'ladi. Kim ko'rur Xurshidni? Ul mohsimo bo'lmasa. Ikkinchi qator nima edi? Kim surur? Rahmat. Yo'qda kim ko'rur deb ketdingiz yana so'zga e'tibor berib qo'ying, xo'p? Xo'p. Salomat bo'ling, omad. Ijroingiz yoqdimi o'zingizga? Ha, albatta yoqdi. Necha baho qo'ya olamiz endi o'zimizga? Bilmadim, unisini ayta olmayman. Qo'shig'imda o'zgina kamchilik bor ekan, shuni Ilyos Arabov shuni aytib o'tdilar. Kamchiliklarni tuzatishga harakat qilaman bu safar. Namanganlik ishtirokchi Ulug'bek Nasriddinov rost maqomidan Talqini Ushoq va Safti Suvora. Marhamat. Men Nasriddinov Ulug'bek, Namangan viloyati, Uyuch tumani, Xizrobod qishlog'idan keldim. Oddiygina oilada tug'ilgan farzandmiz. Yunus Rajabiy nomidagi musiqa va san'at institutini 3-chi bosqichda an'anaviy ijrochilik kafedrasida tahsil olamiz hozirda. 2014 yildan Muhiddin Qoryoqub tanlovida faxrli 3-chi o'rinni qo'lga kiritib kelganmiz. Men kelajakda Fatohxon Mamadaliyev, Mahmudjon Yo'ldosh, Mahmudjon Tojiboyev shularni izidan borib, shu o'zbek maqomini dunyolarga tanishga harakat qilamiz. Sabır mu keltirur
emas namoyon ne ajab oy oy yaram rasmirur oy thank you.
Ovozga bu sal kattalik qilyapti. Ha? Bilarmidingiz o'zingizam? Shu imtihonni ham tayyorlagandik. Ustoz o'zlar bergandilar asarni. Endi bu mana usuldan chiqib ketdi. Usulni sezmayapsiz, to'g'rimi? O'sha nafas postanovkangiz noto'g'ri bo'lyapti. O'sha ovozda qayerda to'xtab, qayerda nafas olib davom ettirishligini yetkazib bera olmayapsiz. Usuldan o'shani chiqib ketib qolyapsiz. Rahmat, salomat bo'ling. Kayfiyatlar yaxshimi? Kayfiyatlar yaxshi. Qalay bo'ldi ijroingizdan? Ko'nglingiz to'ldimi? Ijrodan nisbatan ko'nglimiz to'ldi. Endi baribir katta sahnalarga kam chiqqanimiz uchun sal hayajon bo'ldi ustozlarning oldida. Kelgusi ishlaringizga omad tilab qolamiz. Rahmat sizlarga ham. Rahmat.